Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Bugun sizlar bilan yana Vayro YouTube kanali. Bugun mana biz qani bo'lmasa do'stlar, asta kelinni uyiga ketdik. Otasidan oq fotihasini olib, asta kelinni cherkovga olib boramiz. Qani ketdik bo'lmasam kelinni uyiga. Ana sho'x qo'shiqlar bilan kelinni uyiga borib olamiz. Mano, viado, se intimida, vem, joga com pressão. Mano, viado, se intimida, vem, joga com pressão. Da putaria, B, D, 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 D. Da putaria, hoje a sensualização. Da putaria, B, D, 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 D. Da putaria, hoje a sensualização. Mano, viado, se intimida, vem, joga com pressão. Mano, viado, se intimida, vem, joga com pressão. Mano, viado, se intimida, vem, joga. Xo'p, kelinni uyiga kelib oldik. Mana otasi chiqdi. Xo'sh, xizmat deyapti. Otasi bilishi kerak menimcha kelganimizni. Xo'p, yozamiz. Qani xotinim? Uyda. Bo'lmasam chaqiring. Hozir bo'ldi, chiqyapti. Bola tayyor turaversin. Asta-asta chiqadi, mashinaga o'tirib olib ketamiz asta. Rolls Royce Hop, Coupe emas, mashinani to'g'rilab qo'yavering. Hop, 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 hop. O, mana olib chiqyapti. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Ketdikmi deb yozamiz, vaqt yo'qotmaylik. Ha, yaxshi, rahmat. Yaxshi bo'lsa, yaxshi, bo'lmasam ketdik. O'tirib olamiz, siz ham o'tirib oling. Asta ketamiz bo'lmasam cherkov tomon. Cherkovga ketdik bo'lmasam bola, sho'x to'ybob qo'shiqlarni bosdik. Yor uyiga kelin poshsha ibo bilan kelibdi. Kuyov to'ra yuragiga shifo bilan kelibdi. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Hayo bilan xirom aylab xumo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. Go'yo tunda quyosh chiqib ziyo bilan kelibdi. Nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shib, andishayu odob degan sarpo bilan kelibdi. Boshiga baxt qushi qo'nib, humo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, humo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, humo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Bu dargohdan ketmas bo'lib kelgan bo'lsin ne mo'min. Hop, mana cherkovga kelib oldik. Endi eng yaxshi lahzalar keldi mana. Nikohdan o'tish. Sevinch Nazarova. Ha, yo, Sevinch yozilib ketdi. Hayajon, hayajon, hayajon bosyapti. Birinchi marta to'yim bo'lyapti-yu, hayajon bosyapti. Ha, ha. Albatta-da. Yana bitta ha. O, ana. O, bolalar chatni gullatyapti-yu. Rahmat, rahmat bola, от души. Ketdik, bo'lmasam to'yxonaga asta suramiz. Endi to'yxonaga borib nishonlash kerak. Ketdik bo'lmasam asta. Yor uyiga kelin poshsha ibo bilan kelibdi. Kuyov to'ra yuragiga shifo bilan kelibdi. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Xo'p, o'rtoqlar, mana kelib oldik. To'yxonaga borib o'tirmadik, chunki to'yxonalar qimmatligi uchun o'zim restoranimni nishonlab qo'yamiz. To'yni. Restoranimni tashqi ko'rinishi kichkina bo'lgani bilan ichi keng. Hozir mana hamma bolalar yig'ilishyapti, asta-asta kelib yonimda turib bergan jigarlar uchun alohida rahmat. Mana ichkariga kirib olamiz mana. Ichkariga ko'rinishi ideal holatda. Mana bolalarni hammasi bemalol sig'ishadi. Qani asta joyimizni egallaymiz, to'yni boshlaymiz. Musiqani qo'ydik. Uzukka ko'z qo'ygan misol kuyov to'ra yonida. Go'yo kuyov Tohir bo'lib Zuhro bilan kelibdi. Sevgi baxtin ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Sevgi baxtin ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Boshiga baxt qushi qo'nib, humo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, humo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, humo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Xo'p, mana kuzatib oldik. Endi videoni yakunlash vaqti ham keldi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosinglar hammasi. Mana endi joni otasidan qand nasihatlarni eshitamiz. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Xo'p, rahmat. Do'stlar, videoga like bosishni unutmanglar. Video shu joyda yakunlanadi. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat.